eritmalar o'n oltinchi test kislorod atomlari soni besh butun sakkiz en avagadroda bo'lgan o'n foizli kaliy gidroksid eritmasining massasini hisoblang ho'p kaliy gidroksid eritmasi kaliy gidroksid va suv bor degani eritmada ho'p kislorod atomlari soni beshu sakkiz en ikkalasida ham bitta kislorod bor ya'ni 508 yuz sakkiz n avakado degani besh yuz sakkiz mol degani ikkita de moddani molini yig'indisi 508 mol bo'lishi kerak 508 mol bo'lishi kerak chunki ikkalasida ham bittadan kislorod bor va bu 1 mol bu 408 bo'lsa yig'indisi 508 bo'ladi yo bu 2 mol bu uch bo'lsa ikkalasi 508 yuz molligini bilmaymiz faqat yig'indisini bilamiz 508. endi ikkinchi bir kattalik ikkinchi bir ma'lumot berilgan o'n foiz gidroksid eritmasi demak kaliy gidroksid massasi o'n foiz agar bu x mol bo'lsa bu besh yuz sakkiz minus x bo'ladi demak ellik olti iks massa bo'ladi kaligidroksitda ellik olti x massa bo'ladi suvda bo'lsa o'n sakkiz ko'paytirilgan besh yuz sakkiz minus ik massa bo'ladi ikkalasini yig'indisi umumiy massa bo'ladi umumiy massa bu yuz foiz yuz foiz ellik olti k bo'lsa ya'ni kali gidroksidni massasi bu o'n foiz o'n foiz demak o'nni yuzga bo'lsam nol bir chiqadi demak mana bu ellik oltini ellik olti plus o'n sakkiz ko'paytirilgan besh yuz sakkiz minus ikga bo'lsam ham nol bir chiqishi kerak ya'ni bu proporsiya ikkalasi proporsional bir biriga o'n yuzdan o'n marta kichkina bo'lsa ushbu son ham tepadagidan o'n marta kichik bo'lishi kerak demak ellik olti x plus o'n sakkiz besh yu sakkiz minus x demak ellik olti x bo'lingan mana shu son nol bir bo'lishi kerak endi past nol birga ko'paytirishi mumkin beshu olti no ix demak plyus demak biru sakkiz ko'paytirilgan besh yuz sakkiz bir u sakkiz ko'paytirilgan minus x demak bu yerdan chiqadiki minus biryu sakkiz ix plyus o'n qirq to'rt barobar ellik olti ikga endi beshu oltidan ayiradigan -e bo'lsam biru sakkizni bu yerda qoladi demak uch yu x plyus o'nu qirq to'rt qoladi ellik oltidan endi 56 olti xdan ayrish qilib o'tkazaman mana bu uch yuz sakkiz kni demak ellik ikkiyu ikki ix qoladi bu yerdan endi mana bu yerdan yozaman 52 ikkiyu ikki x barobar o'nu qirq to'rtga bu yerdan chiqadi ik barobar nol butun ikki x barobar nolu ikki demak x nolu ikki bo'lsa suvni moli beshu olti qoladi bizga so'rayapti eritma massasini hisoblang nolu ikki bu kaliy gidroksid ko'paytirilgan ellik olti plyus beshu olti ko'paytirilgan o'n sakkiz mana shuni hisoblashimiz kerak bu yerdan massa 112 yuz o'n ikki chiqadi javob b variant bo'ladi 112 yuz